bosh qomusimizda belgilangan huquq va majburiyatlarni bajarish avvalambor o'zimizning baxtli va xotirjam turmush tarzimizni belgilaydi. Qolaversa hayot yo'llarimiz ham tartibli ravishda amalga oshiriladi. Darvoqi yo'llarimizda harakatlanayotgan yurtdoshlarimiz ham bugun e'tibordan chetda qolishgani yo'q. Ularga yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan bayramona kayfiyat va o'ziga xos sovg'alar ulashildi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Hurmatli haydovchi, sizni O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasining 29 yillik munosabati bilan ushbu kitobni tuhfa qilamiz. Ushbu kitob orqali o'z bilimingizni yanada oshirib borasiz. Yo'l harakati qoidalarini amal qiling. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi. Sizni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyamizning 29 yilligi bayram munosabati bilan ushbu kitobni tuhfa qilaman. Ushbu kitob orqali huquqlaringizni yanada oshirib olishingiz mumkin. Yo'l harakat qoidalariga rioya qiling. Здравствуйте, дорогой водитель. По случаю 29-й годовщины Конституции мы предоставляем вам эту книгу. Пусть ваш путь будет безопасен и соблюдайте по правилам дорожного движения. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi, siz O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasining 29 yillik munosabati bilan ushbu kitobni tuhfa qilamiz. Ushbu kitob orqali o'z huquq bilimlaringizni yanada oshirib borasiz. Rahmat, salom, ishlaringiz muvaffaqiyat. Sog'lik salomatlik tilayman. Rahmat. Yo'llarda yo'l harakat qoidalarini amal qiling. Yo'lingiz bo'lsin. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi. Sizni O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 29 yilligi bayram munosabati bilan ushbu kitobni tuhfa qilaman. Ushbu kitob orqali siz o'z huquqlaringizni yanada oshirib olasiz. Yo'l harakat qoidalariga rioya qiling. Здравствуйте, дорогой водитель. В случае 29-й годовщины Конституции мы предоставляем вам эту книгу. Пусть ваша будет безопасен. Соблюдайте по правилам дорожного движения. Kun davomida viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan 300 dan ortiq kitoblar yildoshlarimizga tarqatildi. Bu esa sovg'ani soni bilan o'lchash emas, aksincha 300 nafar insonga bayramona kayfiyat va huquqiy bilimni oshirish uchun imkon berilayotgani bilan ahamiyatlidir.